janjal avjiga chiqib boryapti o'sha kunlari dalamizda ish haddan tashqari qizib ketgan edi yerimiz birdaniga yetilib berdi qirq ketmon bir qo'sh ho'kiz baravariga yopishdik har ketmonchiga to'rt sotixdan norma belgilab qo'yganmiz ammo kolxozimizning ona bola raisi kelib iloji bo'lsa hammanglar bir paykalga qator bo'lib yonbosh chopinglar ish unumli bo'ladi yerni chopib bo'lguncha dalada yotsanglar ham bo'ladi agar dalada yotib oy yorug'ida ham ishlasanglar qo'y so'yib beramiz deishdi. uzoq jinnining tashlandiq uylarini supirib, sidirib 40 o'g'il qiz ko'chib chiqdik ukalarim ham men bilan shu yerda tunaydigan bo'lishdi roziq tog'am parpi buvamlar ham uylariga bormay qo'yishgan yer yaxshi yetilgan bo'lsa ketmoninggu o'tkir o'roqlaring soz bo'lib o'yin kulgi bilan ishlasang charchoq nimaligini bilmas ekansan ellam boshlanishi bilan hayitganlar keyinda qolganning quloqini kesish deb hazillashadi chala chopgan chol mahovning xotini bo'lsin deydi akram bilag'on ham 40 ketmonchimiz 40 xil ketmon uramiz akram hayit mahmudxonu aka uka dilijon qulijonlar ketmon urishning havosini yaxshi olishgan shoshmasdan jonlarni koyitmasdan bir me'yorda urishadi o'ris xolaning asrandisi zokir qovoq bo'lsa ketmon chopishni butunlay bilmas ekan belini g'oz tutib ketmon dastaning uchidan ushlab urganda mo'ljalga tushiromaydi oramizda ketmonning dastasini minib olib chopayotganlar ham safdan orta qolmaslik uchun shoshilib ketmon tegmagan joylarga tuproq chochib ketayotganlar ham bor ketmon chopmoq olmoq solmoq deb qo'yadi sheriklarimizdan bittasi qush haydamoq bormoq kelmoq deydi boshqasi xamir qilmoq jon chiqmoq deydi uchinchisi shu yosin tasir tusirga olib ketmon orib ketamiz tuproq qurib qolmasin uchun parpi buvam orqamizdan mola bosib keladi mola og'ir bo'lsa kesak yaxshi ezilib yer yaxshi tekislanadi nam ham uzoq saqlanib qoladi shuning uchun buvam molaning bir tomoniga omonni chiqarib boshqa tomoniga tosh bo'ylab oladi besh kechayu kunduzda jamiki yerlarimizni chopib chigitga tayyorlab bo'ldik marza qirqib ariq tozalab g'o'yzapoya tomirlarini terib yurgan edik to'satdan brigadamizga meli baqqol kelib qoldi kattalas qiyiqqa to'ldirib bir narsa tugib kepdi roziqvoy anavi kungi mayda chuyda gaplar uchun arazlashib yurmay yarash osha qilaylik deb keldim deya qiyiqni ochib yubordi qiyiqda guruch sabzi piyoz yangi suyilgan qo'y go'shti biqillab turgan dumba yog'i bor ekan Bolalari ham bekorchi bo'lib qolganga o'xshaydi tokimni choptirib bermaysanmi so'radi meli baqol negadir shu paytda uyga tolib turgan roziq tog'amdan sizda tok yo'q edi shekilli parishonxotirlik bilan so'radi brigadirimiz parpi amakim bizga bog'u chorvoqlarni hadya qilib yuborganlar tushuntirdi baqol Parpa parpi ham meli baqolni ko'rganda qaldirab qoladi ikkovlari qayerdaki duch kelishsa o'sha yerda dahanaki jang qilishmasa yoki qisqa pasod gap aytishmasa ko'ngillari joyiga tushmaydi parpu buvam ho'kizlarni hashakka qo'yib marza qirg'og'iga belini suyab barmoqlari bilan soqolni tarab o'tirgan edi mayli baqol keltirgan guruchdan ozginasini kaftiga olib biroz tikilib turdida keyin bir narsa esiga tushgandek to'satdan jonlanib baqol guruchni qayerdan oldingiz deb so'radi keliningizga tug'dirib kelyapman rangi allanechuk oqarib bit ko'zlari pirpirab ketdi baqolning baqqolning g'alati bo'lib ketganini sezgan Parpo buvam chap qo'lini marzaga tirab sekin o'rnidan turdi bu zo'rmanda objivoznikiku Yo'g'i, mozori sharif ursin bu zo'rmanda kolxozning guruchiku amaki tepamda xudo bor og'zingizga qarab gapiring chilgi sholini kolxozdan boshqa hech joyda ekishmagan bu o'g'irlik guruch bo'lmasin tag'in baqqol mana shu gapdan keyin nazarimda o'rtada bir narsa portlab ketganday bo'ldi hamma o'rnidan turib ketdi meli baqol jahl bilan turayotib o'ngirini bosib oldi shekilli munkib ketdi roziq tog'am qiyiqdagi guruchdan kaftiga olib avval g'ijimladi keyin negadir 4-5 donasini chaynab to'g'ri objivozning guruchi bu deb qo'ydi hayit bolalarning orasini yorib o'tib roziq tog'a dedi entikib ko'zlarini chaqnatib mana shu guruchdan baqol yer guhbaqul buvatoytag'in sakkiz qopi 9 qop qo'shimcha qildi qozon boshida o'rmalashib yurgan akram bilag'on to'qqiz qop qoshlari past baland bo'lib ketdi brigadirlarimizning brigadamizning qirq a'zosi nimqorin bo'lib o'tiribmiz ketmon ko'tarishga holimiz kelmay peshinda beriladigan suyuq atalani poylab so'lagimizni yutyapmiz maqol buvaning yerto'asida bo'lsa ehtimol o'g'irlikdir ehtimol kuzda kolxoz omboridan yo'qolgan guruch shudir tekshirib ko'rish kerak ha ha albatta tekshirish kerak ketdik askarlar deb roziq tog'am birinchi bo'lib bir yo'lga tushdi hammamiz qishloq tomonga qarab yurdik Parpa buvam ham o'choq boshida o'ynab o'tirgan omona robiyagacha bitta qolmay xuddi birov tekinga ovqat ulashayotgandek ertaroq borsak ko'proq beradigandek bir birimizni ortda qoldirib yugura boshladik rost hammasi rost bo'lib chiqdi Meni baqoing qator tushgan uylari ostida kattakon yer to'la bor ekan yerto'lada o'n bir qop guruch to'qqiz qop makka yana qanchadan qancha donu don qurs mevalar kiyimliu yashiklarda mushukko'zi choylar baqol buvaning bola chaqasi nevara chevaralarining do dovoyiga baqqolning bitta qo'ymay hammangni qamataman deb qilgan do' qopo pissasiga parvo qilmay nimaiki ko'rgan bo'lsak hammasini ro'yxatga oldik xuddi dushman bosib olgan qishloqni ozod qilgan askarlardek kerilishib dalamizga qaytdiku zulayho pishirib qo'ygan ser sut atalamizni ichgani o'tirdik birov ot choptirib kelyapti dedi mahmudxon qishloq tomonga ko'z tashlab hammamiz gur etib o'rnimizdan turib ketdik rost kimdir ot ustida qushdek uchib kelyapti rais dedi bolalardan biri ko'rmisan uchastkavoyku dedi boshqasi uchastka militsioneri karimov amaki naq peshonamizga kelib otning boshini tortdi tortdiyu ammo ustidan tushmadi qizil shapkasini bostirib kiyib o'ng yoniga to'pponchasini ham taqib kelibdi Ot ham xuddi go'ro'g'ilining tulporiga o'xshaydi o'ynoqlab tagidan chiqib ketay chiqib ketay deb turibdi roziq aliyev kim so'radi uchastkavoy uzangiga oyog'ini tirab men deb qo'ydi roziq tog'am o'tirgan o'rnidan qo'zg'almay birovning uyini tintuv qilishga sizga kim huquq berdi mana bu qoshiq yalab o'tirgan qizil tumshuqlar Parpa qosimov kim so'rashda davom etdi o'tliq men bo'laman o'g'lim Yumshoqgina qilib javob qaytardi Parpa buvam islom qo'rboshiga o'xshab dag' qilmasdan avvalo otdan tush biz bilan ko'rish jirkanmasang mana ser sersutgina atalamiz bor birga baham ko'raylik nega birovning uyiga bosqinchilik qildingiz men shart keti parti qolgan chol bosqinchilik qilishga yaraymanmi bolam uchastkavoy amaki kolxoz idorasiga borib akt tuzamiz deb roziq tog'am bilan buvajonimni oldiga solib olib ketdi ana kelib qolishar mana kelib qolishar deb kunni kech qildik qaytishmadi ertasiga ham daraklari bo'lmadi qishloq vahima ichida qoldi biz ham qo'rqib ketdik oxiri o'ris xolamning maslahati bilan brigadamizning qirq a'zosi hammamiz birgalashib borib voyenkomatga arz qilishga qaror qildik yelkasiga uch yulduzli pagon taqqan komandir amaki hovlini bola bosib ketganini ko'rib hoynahoy ovqat so'rab kelishgandiru deb o'yladi de shekilli oldimizga chavatidek yupqa yopilgan bir savat non ko'tarib chiqdi shovqin solmasdan navbat bilan kelinglar non so'rab kelganimiz yo'q lekin bersangiz bosh tortmoqchi emasmiz aslida arz bilan kelganmiz deb bo'lib o'tgan voqeani boshdan oyoq so'zlab berdik komandir amaki savatdagi nonni yerga qo'yib ichkari kirib ketdi-yu, yana bitta komandirni boshlab chiqdi keyingi chiqqan komandirning o'rismi o'zbekmi ekanligini bila olmadik. nega desangiz o'rischa bilan o'zbekchani qorishtirib tatarcha so'zlar so'zlarkan shuhrat ordeni taqib kelgan razvedkacha roziq aliyevmi deb so'radi u ha xuddi o'shani deb cho'vllashdik biz zambarakka pul bergan cholni hammi ha uniyam demak sizlar frontovoy brigadaning a'zolari ekansizlarda shundaymi ha shunaqamiz xo'sh dalada ishlar qanday ketyapti yerni chigitga tayyorlab qo'yganmiz komandir amaki hech tashvishlanmanglar men hoziroq katta idoralarga telefon qilaman frontovoy brigadaning ordenli komandiri roziq aliyev bilan uning dehqonchilik ishlari bo'yicha o'rinbosari parpa qosimovni bo'shatib yuborishadi <laughs> deb ikkitamizga bittadan chavatinon ulashdi dalamizga qaytib kelsak parpa buvam bilan roziq tog'am bizdan oldinroq yetib kelishib zulayho qaynatib bergan qora qu'mg'ondan choy ichishib omon bilan robiyani tizzalariga olib ergalatib o'tirishgan ekan yangi rais bir <laughs> hafta <laughs> davomida qishlog'imiz uxlamadi hisob qaynarbuloqdek biqirlab qaynab turdi katta kattayu kichik ko'chada majlis ustiga majlis gap deganni hech to'xtatib bo'lmayapti goh quvonchli goh qayg'uli voqealar shunaqangi tez almashinib turibdiki ochig'ini aytsam o'zimiz ham shoshib qolganmiz meli baqol qamalgan kuni yashasin deb qarsak chaldik o'g'illari jamolponsod bilan kamol ponsod qochib ketganini eshitib eh attang deb bosh chayqab qo'ydik ona bola raislarimiz bo'shanglikda ayblanib ishdan olingan oqshom ajab bo'pti degan gaplarni aytdik mts direktori opamning dugonasi bizni detdomg joylashga bosh qosh bo'lgan rahbar opa kolxozimizga rais bo'lib kelgan kuni soz bo'ldi ko'nglimiz tog' bo'ldi deb bir birimizni tabriklashib do'ppimizni osmonga otdik keyin yana hammasi o'z ichiga tushib qishlog'imiz jimjit bo'lib qoldi erkaklar latifasini xotinlar mishmishini, bizga o'xshagan o'g'il bolalar eshak mendisini boshlab yuborishdi yangi raisimiz bizning dalamizga 2 marta kelib ketdi avvalgi safar kelganda parpi buvam bilan uzoq gaplashib o'tirdi Baqolning ishi bir yoqlik bo'lsin bog'ingizni qaytarib olib beraman dedi keyingi kelganda biz ya'ni brigadaning 40 a'zosi qo'limizda yog'och kurakcha kapgir tizzadan loy kechib jo'yaklarda chigit qadayotgan edik ishimizni kuzatib yurib to'satdan mening qarshimda to'xtadida menga qara sen karomatning katta o'g'limisan deb so'radi o'shaman dedim negadir xijolat bo'lib sen deddomda eding shekilli ku kepib qolganmiz ukalaringchi so'rashda davom etdi rahbar opa hammamiz shu yerdamiz deb qo'ydim yana dadanglardan xat bormi qishdan buyon kelgani yo'q rahbar opa boshqa hech narsa so'ramadiyu o'rik tagiga borib roziq tog'am bilan bir narsalar haqida uzoq suhbatlashishdi men tomonga galma ko'z tashlab qo'yishayotganidan biz haqimizda gaplashayotgan bo'lsa kerak deb ko'nglimdan o'tkazdim biz tushgacha chigit ekishni tugallashimiz kerak edi jadal ishlayotganimiz boisi ham shundan edi hatto parpo buvam bu, ham 3 kundan buyon to'nining bariga chigit solib chuqur tashlab qo'yding sayoz ekyapsan deb shovqin solib biz bilan yonma yon yuribdi tushlikka zang urilmasidan oldinroq ishni tugatib bo'ldik qozonimiz katta oq o'rikning tagida edi borsak yangi raisimiz hamon shu yerda ekan brigadirimiz bilan bir narsalarni hisob kitob qilib daftariga yozib o'tirgan ekan tushlikni birga qildik rais opa zulayxonni go'ja oshga usta ekansan deb maqtab qo'ydiyu keyin o'tirgan o'rida bizga murojaat qila boshladi qimmatli ukalarim singillarim rahmat sizlarga sizlar kolxozdagina emas balki rayonda ham birinchi bo'lib chigit ekishni tugalladilaring rais opa o'tirib gapirishga o'rganmagan shekilli asta o'rindan turib oldi parpa sizga ham roziqjon sizga ham kolxoz pravleniyasi nomidan shaxsan o'z nomimdan ofarin aytmoqchiman yil oxirigacha ana shunday g'ayrat bilan ishlasalaring yerlarning baxtasini sog'inib yotgan yer ekan juda katta xirmon ko'tarishlaringga aminman yer ham kolxoz ham ot ulov ham o'zlaringniki kelajakda bu yerlar gurkirab o'sib boy badavlat bo'ladimi yoki kambag'alligicha qolib beli bukchayib yuraveradimi bu ham sizlarga bog'liq har biringiz bu yerlar meniki uning kelajagi kelecekə, mening kelajagim deb qarashga o'rganishingiz kerak rahbar opa xuddi ashula aytayotgandek ovozini goh balandlatib goh pastlatib so'zlar ekan. keyin gapirayotganda qo'li bilan havoni kesib o'tirganlarning goh unisiga goh bunisiga qattiq tikilib so'zlar ekan. men shu paytda negadir opajonimni ne eslab ketdim ular birga katta bo'lishgan birga o'qishgan ishga ham bir kunda bir soatga kirishgan kim biladi hozir opajonim hayot bo'lganida bu bo yerlarga rais bo'larmidi ha odamlar albatta uni saylashgan bo'lardi o'tgan majlisda ham qistashgan opam avval o'rnimga traktorchi tayyorlay keyin bir gap bo'lar deb ko'nmagandi bu gal ko'nardi albatta ko'nardi hozircha gap shu ertadan boshlab usmon buvaning brigadasiga yordamga o'tasizlar ularga frontovoy brigada qanday bo'lishini bir ko'rsatib qo'yasizlar kelishdikmi kelishdik bir ovozdan takrorlashdi o'tirganlar meni uyaltirib qo'ymaysizlarmi uyaltirib qo'ymaymiz shundan keyin majlisning bu yog'i suhbatga aylanib ketdi hayitkalla o'tirgan o'rnida qo'l ko'tardi rais opa bir narsa so'rasam maylimi so'ray qol eski raisimiz qaysi brigada chigit ekishni oldin tugatsa mukofotga qo'ya oladi degandi shu nima bo'ldi o'sha gap gap dedi rais opa oyog'i to'lib qoldi shekilli o'tirgan joy axtarib sizlarga albatta bitta qo'y beriladi rais opa deyarli baqirib gapira boshladi hayitkalla iloji bo'lsa qo'yining urg'ochisidan berdirsangiz nega endi qo'yining urg'ochisi kerak bo'lib qoldi su'ysak emchagini mana bu besh bolalikka berardik. chaqaloqligida opasini yaxshi em olmagan ekan kechasi bilan g'isi chiqyapti bolalaru qizlar sharaqlab kulib yuborishdi rais opa ham kulib qoyil qolgandek boshini chayqab sen balo ekansan-ku", deb maqtab qo'ydi hayitni askiyada hech kimdan yengilishni istamasdim beixtiyor o'rnimdan turib ketdim rais opa labbay orifjon Iloji bersa qo'hordan bersangiz xo'sh nega endi so'yishdan oldin hayikallar bilan bir suzishtirib olardik-da. bu bolaning boshi qichib qolganga o'xshaydi kechasi bilan devorni suzib chiqyapti o'rtadagi kulgi bosilmasdan akram bilag'on dik etib o'ndan turib ketdi rais opa labbay uka ham, bunisini ham bermay qo'ya qoling xo'sh nega bermas ekanman bu ikki mahmada go'sht o'rniga musht bilan to'yg'azsanmi deb turibman bizga yangi raisning kamtarligidan ko'ra ham kulganda qiyqirib jarangdor ovoz bilan hammadan baland ham uzoq kulishi ma'qul bo'lib qoldi shuning uchun ham qo'y bayrovini hech bo'shashtirmay rosa kuldirib xursand qilib jo'natdik qaytayotganda bitta qo'y sizlardan o'rgilsin askiacha ukalarim deb hammamiz bilan qo'l berib xayrlashdi o'sha kuni kechqurun yana bir quvonchli voqea bo'lib o'tdi meli baqolning yerto'lasidan topilgan guruch chindan ham kolxoz omboridan o'g'irlangan guruchlar ekan dadasi akasi armiyaga ketgan xonadonlarga o'n kilogrammdan taqsimlab berishdi kechasi bilan uxlamay palovxo'rlik qilib chiqdik ostonasi tillodan uy seniki roziq tog'am bilan o'ris xolaning nikoh to'ylarida rosa mazza qilib o'ynab kulib olibmiz roziq tog'amning tengqurlari biri oyoqsiz biri qo'lsiz boshqasi kontuziyaga uchrab boshi likonglaydigan bo'lib qolgani uchun o'yinga tushish ham ashula aytish ham o'zimizga qolib ketibdi hayitkalla childirmachi qoraborot dutorchi akram o'yinchi o'yinchiyu men kuyov navkarlar nomidan yor yor aytadigan laparchi bo'lib ketibman kuyov navkarlar kirgan uyga tortinishib yelkamizni qisib uyatdan sholg'omdek qizarib kirganimni elas elas esimda keyin soy mahallalik chopaqay xo'janazar amaki endi sizlar ham kap katta yigit bo'lib qoldilaring mana shu piyoladagina dam olmasdan simirib yuboringlarchi deb musallas uzatgani ham sal pal esimda keyin hali aytganimdek birimiz o'yinchiyu birimiz laparcha bo'lib ketibmiz men ayollar o'tirgan uyga kirib ko'ziga surma qoshiga o'sma qo'yib egniga burma ko'ylaku boshiga durra o'rab o'zbek qizlariga o'xshab nozu istiqso bilan o'tirgan o'ris xolaga nega erga tegyapsiz nega bizni yetim qilib tashlab ketyapsiz deb rosa yig'labman qizlar childirma chalib o'yin qilayotgan ayvonga borib uzun uzun arg'amchini tortishaylik yor yor tortishaylik tagobingning qizi bilan aytishaylik yor yor aytishaylik deb lapar boshlab yigitlar davrasida o'tirgan hayitvoy akram qoraborotlarni menga jo'r bo'lasanlar deb yonimga chaqirib olibman qizlar atlas ko'ylak etagiga tot qoqaylik yor yor tot qoqaylik kuyov <laughs> bola yuragiga o't yoqaylik yor yor o't yoqaylik deb javob qaytarishibdi biz ham o'zimizni yo'qotmay qizlarnikidan qolishmaydigan ohangda alaparimizni davom ettiribmiz biz kuyov <laughs> bola kuyib yongan yor ishqida yor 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 ishqida kuyib kuyib ado bo'lgan yor ishqida yor yor yor, yor ishqida atlas ko'ylak yarashadi kelinchakka yor yor kelinchakka kelin atlas surganda qochmang aka yor yor qochmang aka tog'da toycha kishnaydi yo ot bo'ldim deb yor yor ot bo'ldim deb uyda kelin yig'laydi yo yot bo'ldim deb yor yor yot bo'ldim deb qizlar yig'lama qiz yig'lama yo baxt seniki yor yor baxt seniki ostonasi tillodan uy seniki yor yor uy seniki deb rosa yor yor aytishibmiz e boringki qo'limizdan yetaklab ko'chaga olib chiqib qo'ygunlaricha bo'ynimizni cho'zib tomog'imizni qirib lapar aytaveribmiz men ko'chadan yana qaytib kirib kuyovlik sarposda uyalib o'tirgan roziq tog'amni mahkam quchoqlab olibman otam qani otajonimni topib berasiz deb shunaqangi yig'labmanki shunaqangi yig'labmanki hammani jonidan bezor qilib yuboribman omon ukam she'r aytib o'yinga tushib oxirida menga tem bilan do'pi sizlar deb o'rtani olib borayotgan xo'janazar amakining qo'llarini tishlab olibdi Bularni ham sezmabman Oxirin meni dilbar bilan Zulayxo ikki qo'ltig'imdan olib sudrab uyiga olib kirib ketishibdi ertalab bu gaplarni eshitgach uyalganimdan ishonsangiz dodlab yuborayozdim rost orif aka deb so'zida davom etdi dilbar rais opamlarning oldiga ham bordingiz opajon bu yil paxta mo'l bo'ladi mukofotiga bitta o'ynab olsam maylimi deb so'radingiz to'yda rahbar opam ham bormidi ichkarida mariya pavlovnaning oldida o'tiruvdiku mening ustimdan rosa kulishgandir rais opa chakkangizga bitta o'nso'mlik qistirib opaginang o'rgilsin bo'lar ish bo'pti endi to'yguningcha o'ynab ol dedilar keyin nima keyin keyin meni ham o'yinga tortdingiz yo'g'e rost tortdingiz men bilan o'ynamasang singlim emassan dedingiz xullas hali aytganimdek uyalganimdan o'zimni qo'ygani joy topolmay qoldim o'sha kuni ishga ham chiqmadim sheriklarimga ro'para bo'lgani yuzim chidamadi otam o'zining eng so'nggi xatida tokning tagini albatta chopinglar bo'lmasa navdasi surmaydi deb tayinlagan edi kun bo'yi tok chopish bilan mashg'ul bo'ldim kechqurun kolxozimizning qorovoli umurzoq tog'a meni chaqirib kelib qoldi qo'rqib sa oldiga chiquvdim qani tezroq orqamga mingashchi deb qistalang qildi tinchlikmi o'zi dedim qo'rqib rais chaqiryapti idoraga borguncha yuragimni hovuchlab bordim hoy nahoy kechaga bema'ni qiliqlarim uchun tanbeh berishsa kerak hammasini bo'ynimga olaman tavba qilaman va salom. raisning xonasida roziq tog'am o'ris xola rahbar opam uchovlari o'tirishibdi qiziq childali kelin kuyovlar uyda o'tirmay nega endi bu yerga kelishdi ekan demak meni muhokama qilishmoqchi uchovlari o'rtaga olishmoqchi meni xo'sh orifjon ahvollar qalay Serada raisimiz boshimni egib oldim lekin laparga juda usta ekansan yana indamadim o'yinlaring ham chakki emas gapga qo'shildi mariya pavlovna aybimga ochiq iqror bo'lishim kerak edi sekin boshimni ko'tarib rahbar opamga tik boqdim raisimiz negadir kulimsirab turibdi tavba yo tavba qarshimda xuddi opam turganga o'xshaydi qoshi ko'zining qoraligi yuz bug'doy rangligi o'rta o'rtabo'y x ko'zlarining charaqlab yupqa lablarining g'alati burilishi opam opajonim tomog'imga bir narsa tiqilgandek bo'ldi ko'zimga yosh keldi orifjon seni bir maslahatlik ish bilan chaqirtirdim o'rnidan turib gapira boshladi rahbar opa xabaring bor kolxozimizda buxgalter yo'q hisobi qora tog'achi deb so'radim qora tog'an yangi harfga tushunmay bizni ko'p qiynayapti qo'qonda hisobchilar tayyorlaydigan 6 oylik kurs ochilibdi shunga roziq tog'angni jo'natsak nima deysan juda yaxshi ish bo'lardi dedim shosha pisha o'rniga seni brigadir qilib tayinlamoqchimiz meni ha seni mana roziq tog'ang mariya pavlovna uchovmiz maslahatlashdik sendan boshqasi eplay olmaydi deyshyapti. sen bolalarning boshini qovushtirishga ustasan bu yoqda parpi buang, bu yoqda mana men ish qilib seni yolg'izlatib qo'ymaymiz bunday olib qaraganda sen endi kichkina bola ham emassan dilim ravshan tortib qalbimga shodlik quvonch hislari quyilgandek bo'ldi shu bilan birga nimagadir qo'rqib entikib ham ketdim nahotki to'yda bir marta o'ynaganim uchun shunaqangi qattiq jazolasalaring dedim hazilga olib bu jazo emas mariya pavlovnaga qarab ko'zini qisib qo'ydi rais opa to'yni qizitganing uchun mukofot endi ikkinchi masala shundan iboratki yaqinda urush tugar ekan g'alaba bilan tugar ekan kolxoz hayoti yana avvalgi iziga tushib olar ekan ana o'shanda bizga ko'plab o'qituvchilar doktorlar agronomu quruvchilar kerak bo'lar ekan shuning uchun qo'qon shahridagi bilim yurtlarining tayyorlov kurslariga yigirmata yigit qiz jo'natishimiz kerak ekan bolalarni tayyorlash mariya pavlovna ikkovimizga topshirildi yigirmata yigit qizni ko'ndirguncha naq uch kun ovora bo'ldik avvaliga bizni aldab suldab detdomga tashlab kelishar ekan deb hech kim rozilik bermadi keyin zulayho hayitvoy akramlar pedagogika bilim yurtiga yozilganini ko'rib meditsina bilim yurtiga temir yo'l maktabiga neftchilik texnikumiga boradiganlar shunaqangi ko'payib ketdiki janjal chiqib ketishiga oz qoldi dilbarning ham o'qishini muallimami yoki meditsina hamshirasi bo'lib qaytishini juda juda ham istar edim ammo bu qaysar qiz avval zulayho oqib kelsin ungacha men sizga ukalarimga qarashib turaman deb ko'nmadi mariya pavlovna ham yolvorib ko'rdi bo'lmadi zulayhoni ota onasi bor tengqurlari ichida o'ksib qolmasin deb yaxshi kiyintirishga harakat qildim yangi kiyim bosh olib berishga pulimiz yo'q edi to'xta xolamda ham hech narsa qolmagan ekan oyimning yap yangi kiyimlari qolgan ekan ana o'shalarni mashinachiga eltib berib singlimga moslab berishni iltimos qildim tuni bilan to'xta to'xtaxolam ikkovimiz uxlamay sut qorib patir yopdik danak chaqib mag'iz qovurdik suzma qaymoq tayyorladik ertalab fotiha berish uchun parpi buvam ham chiqdi hammamiz dadajonimni armiyaga kuzatgan oyjonimning o'ligini chiqargan katta kattakon yorug' uyimizga to'plandik ilohi amin. parpi buvam qo'l ko'tardiyu negadir ovozi qaltirab u yog'ini olmay piq piq yig'lay boshladi uzoq yig'ladi ha mayli ish qilib o'lim bo'lmasin yetimparvar hukumatimizning muruvvatidan foydalanib odam bo'lib qaytgin buvajonim qaltirab turgan qo'llari bilan belbog'ini yechib qatidan hamyon olib zulayhoga uzatdi o'limlikka asrab yurgandim bozor o'chardami dala tuzdami dumalab qolsam o'ligim ko'chada qolmasin deb asrab yurgandim ma hamyonni ol kisangga solib qo'ygin ota onam yo'q deb ko'ngillaring o'ksib yurmasin xudoga shukur mana orif akang ham katta yigit bo'lib qoldi endi hech kimdan kam emassizlar o'qishga ketayotganlar allaqachon jamoljam bo'lib g'ildiragi katta ikkita qo'qon aravaga o'ntadan o'tirib bizni betaqat kutishayotgan ekan mariya pavlovna ularni texnikumlarga joylab qaytish kerak edi bizga ko'zi tushishi bilan kechikkanimizga xavotirlandi shekilli tinchlikmi deb so'radiyu javobimizni ham kutmay singlimni oyog'idan olib aravaga chiqara boshladi oxiri o'zi ham chiqib joylashib o'tirdi da jo'nadikmi deya murojaat qildi aravakashga mariya palovna deb narigi aravada o'tirgan hayitvoy shartta o'rnidan turib ketdi mening bitta iltimosim bor yo'q demang beshbolali xayrlashuvga bitta fanda aytib bersin o'ris xola yelkasini qisib hayron bo'lib turgan edi boshqa bolalar ham aytsin qizig'idan aytsin deb talab qila boshlashdi tezroq bo'l bo'lmasa bu yerdi oxirida o'ris xola afanda qo'qondagi xonim madrasasida o'n besh yil o'qibdiyu deb gap boshlovdim haytvoy madrasadami yoki pedbilim yurtidami deb luqma tashladi o'n besh yil o'qibdiyu lekin kallasiga hech narsa kirmabdi deya kelgan joyidan davom ettirmoqchi bo'luvdim bu gal akram o'rnidan turib ketdi hayitvoyga o'xshab kalla o'rniga qovoq ko'tarib borgan bo'lsa kerakda. latifamni davom ettirmoqchi bo'lgan vaqtni qizg'anganidan igna ustida turgandek betoqat bo'layotgan mariya pavlovna qani haydang deb buyruq berdi aravakashga aravalar jo'nashi bilan kuzatgani kelgan xotin xalachlar chol kampirlar va bizga o'xshash bola chaqalar birdan arava ortidan ergashib har biri o'z yaqiniga oxirgi maslahatlarni bera boshladi odiljon bora solib xat jo'natgin toylog'im muqimjon bolayinam yotish oldidan kindigingga yog' surtib olishni unutma bo'lmasa ishtoningni hul qilib qo'yasan pulingni belbog'ingga tugib ichingdan boylab olgin qaytishingda ukangga usmak olishni unutma xo'pmi esingdan chiqmasin ko'chaga chiqqanlaringda qo'l ushlashib yuringlar zulayho sulton bilan usmondan xabar olib tur deb qichqirdim oxirida men ham kitob o'z nihoyasiga yetdi